Bahadır bütün dünyada bu zulüm kampanyasını hem kural bilen hem akbarat kurucu bilen amalga oşuşu yaptı. Bunun elden yetken soddalar haliyen var. Meetingde tarikatı yaptıyken. Tarikatı yetken banneri bir ortası da asıl profil yok. Yakında bir ayol geliyordu. O'zbekistonga. O'sha kelgandan keyin shunaqa bo'lib ketdi. Hamma o'shunaqangi propagandalar. Maqsadlari vaziyatdan foydalanib, musulmonlarning g'amidan, dardidan foydalanib, shunaqa ishlarni amalga oshirish. Voy, musulmon, shuncha aldanganingiz yetmaydimi, kifoya emasmi? Hozir siz miting qilmoqchi bo'lsangiz, 5 vaqt namozga boring, masjidga boring. Duo qiling. Odamlarga ko'rsatibmas, ichingizda duo qiling. Allohga iltijo qiling. Mitingmish. Qatta bor shariatda qayerda bor miting qilib yig'ilish. Ha, siyosatchilar qiladi. Toyib Erdo'g'on qilyapti siyosiy o'zini pozitsiyasi uchun. Falastinga yordam yo'q. Voy musulmon, aldanmang, bo'ldi aldanish to'xtasin, tugatinglar aldanishni. Bu kadar sodda, bu kadar ahmoq bo'lishimiz to'g'rimi? Haqiqatda g'ami bor odam 5 vaqt namozga masjidga qatnaydi. Shu kunlarda 5 vaqt masjidga qatnaydi. Juda zarur boshqa ishi bo'lmasa, 5 vaqt namozda borib o'zini, xalqini, mazlumlarning haqqini deb duo qiladi. Ana shu uning samimiyati bo'ladi. Odamlarning ko'ziga miting odamlarning ko'ziga propaganda qilayotganlarni gapiga aldanmang. Bismillah.